Araya kirib qo'ymanglar, kalon joy kalon tarba giring. Abdumalik tamam. Ay zamindan chiqib keting. Bir duo qilib yuboring. O'zbekchasiga duo qiladi shayx. Darvozani bersin, muhojir yo'llarni bolalarni mana pulga tashlashi, kasb-korga baraka ishlarini bo'lsin, doim sarbaland, sihat salomat bo'lishiga Alloh nasib qilsin. Shayx, ha? Ha, shayxni yordamchi. Amin. Mikrofon qo'y. Ha.